Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ey iman keltirganlar, sizlardan ilgari o'tgan kishilarga ro'zalar farz qilingani singari sizlarga ham farz qilindi toki taqvodor bo'lingiz. Bu oyatda Alloh taolo bizning e'tiborimizni dunyo va oqibatimizni tuzatadigan bir narsa tomon qaratgan. U bo'lsa la'allakum tattaqundir. Demak, ro'zalar farz bo'lishining muhimligi islomdan oldingi dinlarda ham borligida emas, balki sizlar taqvodor bo'lib yomonliklardan saqlanishingizdadir. Ro'za o'zi nima? Bu bir oy Alloh taolaning roziligi uchun oddiy kunlarda joiz bo'lgan narsalardan ham o'zini tiyib turishdir. Demak, ushbu oyda Alloh taolaning roziligi uchun joiz narsalardan tiyilishga kishi harakat qilib tursa, unda nojoiz narsalar va yomonliklarni inson qandoq qilishi mumkin? Agar biror bir kishi men bu kunlarni Alloh taolaning roziligini ustun qo'yib o'tkazishim kerak hamda Alloh taolo saqlanishga buyurgan har bir narsadan saqlanib Alloh taolo qilishga buyurgan har bir narsani qilishim kerak degan maqsad muddaoni nazarda tutib turib bunga muvofiq amal qilmasa, unda ro'zalarning foydasi yo'q. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Alloh taolaning sizlarni och qoldirishga hech bir ehtiyoji yo'q deb marhamat qilganlar. Ro'zaning haqiqiy maqsad muddaosi sizlarning taqvoda rivojlanishingizdir. Tarbiya uchun bir oy muyassar qilingan. Unda o'z
taqvo me'yorlaringizni oshiringlar. Bu taqvo sizlarning solih amallar me'yoringizni ham oshiradi hamda sizlarni muntazam ravishda ezgu ishlarga qoyim qilib Alloh taolaga yaqinlashtiradi. Shuningdek, o'tgan gunohlar ham kechiriladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir joyda shunday deb marhamat qilganlar: kim ro'zani iymon va ixlos bilan tutsa, o'tgan gunohlari kechiriladi. Demak, o'tgan gunohlar kechirilganda inson taqvodor bo'lib, unga qoyim bo'lib qolsa, shunday kishi Ramazon oyining maqsad muddaolariga erishdi. Yoki boshqacha aytganda, u o'z hayotining maqsadiga erishdi. Qur'onda uchraydigan foydalardan bittasini Alloh taolo shunday bayon qiladi: Fattaqulloha ya ulil albab la'allakum tuflihun. Demak, ay aql sohiblari, sizlar muvaffaqiyat qozonishingiz uchun Alloh taoladan qo'rqinglar. Kim ham muvaffaqiyat qozonishni xohlamaydi? Dunyodagi muvaffaqiyatlar shu yerda qolib ketadi. Haqiqiy muvaffaqiyat bu dunyodagi va keyingi dunyodagi muvaffaqiyatdir. Bu haqda Alloh taolo sizlar aql egasi bo'lsangizlar, eshitib olinglar. Bu muvaffaqiyat taqvo ustiga qoyim bo'lishdan topiladi. Bugungi kunda nomigagina musulmon olimlar din nomi bilan Alloh taolaning roziligiga tamomila qarshi hamda taqvodan yiroq ishlarni qildirmoqdalar. Ahmadiylar baxtlidirlar. Ular davr imomi va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning haqiqiy oshig'iga iymon keltirganlar. U zot alayhissalom bizni islom ta'limotining hikmatlaridan xabardor qildi. Taqvo o'zi nima? Taqvoga qanday erishiladi? Hazrat Masih Maud alayhissalom o'z jamoatidan nimani umid qiladilar? Bu narsalarni bilish va tushunish uchun men bugun Hazrat Masih Maud alayhissalomning ayrim iqtiboslarini sizlarga taqdim etaman. Bu hikmatga to'la gaplar iymoningizni oshirib, bizni taqvo ustiga qoyim qiladi va biz taqvoni hosil qilish uchun o'tayotgan tarbiya oyining rejalarini ham belgilaydi. Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar: taqvo bir arzimagan narsa emas. U orqali inson o'zining har qanday ichki kuch-quvvatlaridan g'olib chiqqan shaytonlar bilan kurashadi. Bu barcha kuchlar nafsi ammora shaklida insonning ichki shaytonidir. Ya'ni yomonlikka undovchi kuchlar yoki o'y-fikrlar insonda yomonliklarga undash uchun va ezgu ishlardan tiyish uchun insonda paydo bo'ladi. Bular insonning ichki shaytonidir. U zot alayhissalom deydilar: insonda nafsi ammora shaklida paydo bo'lgan shayton, ya'ni kuchlar agar isloh qilinmasa, unda insonni qul qilib oladi. U zot alayhissalom dedilar: bilim va aqlning noto'g'ri qo'llanish shayton bo'lib qoladi. Ya'ni bilim juda yaxshi narsa. Agar aqli bo'lsa, inson juda zo'r ishlarni bajaradi. Biroq agar inson bilimi va aqliga faxrlana boshlasa yoki ularni noto'g'ri ishlar uchun
qo'llay boshlasa yoxud ezgu ishlar muqobilida bularni olib kelsa, unda bular shaytonning bo'lib qoladi. U zot alayhissalom deydilar, taqvodor kishining ishi bularni hamda boshqa kuch-quvvatlarni o'rtamiyonalik bilan ishlatishdir. Ya'ni Alloh taolo ato etgan bilim, ilm va aql yoki boshqa kuch-quvvatlarni o'z o'rnida ishlatish taqvodor kishining haqiqiy ishidir. Aks holda agar bular o'z o'rnida ishlatilmasa, unda ana shu narsalar insonga zarar yetkazadi. Alloh taoladan uzoqlashtirib, shaytonga yaqinlashtirib qo'yadi. Yana bir joyda Hazur alayhissalom deydilar, taqvoning mazmuni juda ham nozik. Buni hosil qilinglar. Alloh taolaning buyukligini qalblaringizda jo qilinglar. Kimning amallarida ozgina ham riyo bo'lsa, Alloh taolo uning amallarini uning yuziga uradi. Hech bir amalda riyo bo'lmaslik kerak. Ya'ni biror bir amalda riyokorlik yoki soxtalik bo'lsa, u amal Alloh taolo uchun emas. Mayli u ibodat bo'lsin, mayli u Qur'oni Karimni tilovat qilish yoki ro'za tutish bo'lsin, yoki biror boshqa ezgu ishlar bo'lsin. U zot alayhissalom deydilar, taqvodor bo'lish qiyin. Masalan, agar birov sizga sen mening ruchkamni o'g'irlagansan deb aytganida nega g'azablanasan? Ya'ni biror bir kishi mening ruchkam shu yerda edi, sen uni o'g'irlagansan deb aytganida nega jahling chiqadi? Sening saqlanishing faqat Alloh uchundir. Agarda siz yaxshilik qilmoqchi bo'lsangiz hamda sizda taqvo bo'lsa, unda Alloh taolo uchun jahldan saqlanishingiz kerak. Arzimagan narsa uchun sen o'z manmanligingni o'rtaga olib kelding. Aksincha o'z amallaringizni Alloh taolaning rizosiga muvofiqlashtiringlar. U zot alayhissalom deydilar, bu jahl nima uchun chiqdi? Sababi sening maqsad muddaoing Alloh taolaning roziligi emas edi. Aksincha o'z manmanligingni ustun tutding. Haqiqat shuki, insonga ko'pgina o'limlar kelmaguncha u taqvodor bo'la olmaydi. U zot alayhissalom deydilar, mo'jiza va ilhomlar ham taqvoning shoxlaridir. Biroq haqiqiy narsa taqvodir. Agar biror bir kishi menga ilhom nozil bo'ladi yoki men mo'jizalarni ko'rsata olaman desa, u ham taqvo sabablidir. Bular taqvoning bir shoxi bo'lib, asosiy narsa taqvodir. Shuning uchun sizlar ilhom va tushlarga unchalik e'tibor bermanglar. Aksincha taqvoni hosil qilishga e'tibor qaratinglar. Kim taqvodor bo'lsa, uning ilhomlari ham rostdir. Agar taqvo bo'lmasa, unda ilhomlarga ham ishonib bo'lmaydi. Ularda shaytonning aloqasi bo'lishi mumkin. Birovning taqvodor ekanligini uning ilhom olishidan tanimanglar. Ya'ni biror bir kishi men ko'p tush ko'raman, menga ilhomlar nozil bo'ladi desa, uni taqvodor deb tushunmanglar. Aksincha uning ilhomlarini uning taqvo holati bilan solishtirib ko'ringlar. Ya'ni uning ilhomlari yoki tushlarining rostligini bilish kerak bo'lsa, u kishida taqvoning bor yoki yo'q ekanligini ko'rish kerak. Ayrim kichkina narsalar bo'ladi,
oldin misol keltirilganidek, agar birovga sen bir narsamni o'g'irlab olding deb aytilganda, u jahldan hamda o'z haqqini olish uchun birovga zarar yetkazishdan saqlansa, bu taqvodir. Aksincha bu narsa paydo bo'lmasa, unda u men ko'p tush ko'raman, menga ko'p ilhom nozil bo'ladi desa, buning hammasi yolg'on. U zot alayhissalom deydilar, birovni uning ilhomlaridan tanimanglar. Aksincha ilhomlarini uning taqvo holati bilan solishtiringlar. Barcha narsalardan ko'z yumib taqvo bosqichlarini o'tanglar. Payg'ambarlar namunalarini o'rnatinglar. Kelgan barcha payg'ambarlarning maqsad muddaolari taqvo yo'llarini o'rgatishdan iborat edi. Inna awliyauhu illal muttaqun. Biroq Qur'oni Karimda taqvoning nozik yo'llarini o'rgatilgan. Payg'ambarning komilligi ummatning komilligini talab qiladi. U zot alayhissalom deydilar, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam xataman nabiyin edilar. Shuning uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamda nubuvat kamolotlari yakunlandi. Nubuvat kamolotlarining yakunlanishi bilan nubuvat yakunlandi. Kimda kim Alloh taolani rozi qilmoqchi bo'lsa va mo'jizalarni ko'rmoqchi bo'lsa va g'ayri odatiy narsalarni ko'rmoqchi bo'lsa, u o'z hayotini ham g'ayri odatiy qilib olsin. Demak, bu inqilobni keltirishimiz zarur. Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga iymon keltiruvchimiz. Biz u zot sallallohu alayhi vasallamning ummatidanmiz. U zot sallallohu alayhi vasallamning biz uchun go'zal namunalari Alloh taolo bilan aloqani ko'paytirish hamda haqiqiy taqvoni paydo qilishdir. So'ngra u zot alayhissalom har bir yaxshi amalning ildizi taqvodir degan narsani izohlayotib dedilar, taqvoni ixtiyor qilinglar. Taqvo har bir narsaning ildizidir. Maydadan mayda gunohdan saqlanish taqvo deb ataladi. Qaysi bir ishda ozgina bo'lsa ham yomonlikning shubhasi bo'lsa, undan uzoqlashish yoki uni tark etish taqvodir. Ya'ni agar biror bir ochiq yomonlik bo'lsa, undangina saqlaninglar deb aytgan emas. Aksincha yomonlikning gumoni bo'lsa ham unda u ishdan saqlanish kerak. U zot alayhissalom deydilar, qalbning misoli kichik anhorlar chiqadigan katta anhorga o'xshaydi. Bular Pokiston tilida suva yoki roy deb ataladi. U zot alayhissalom deydilar, qalb anhoridan ham kichik anhorlar, masalan, til va hokazolar chiqadi. Ya'ni til yoki qo'l orqali bo'lgan ishlar qalbga ta'sir qiladi. Shuning uchun u zot alayhissalom qalb anhoridan tilga o'xshagan kichik anhorlar chiqadi dedilar. U zot alayhissalom dedilar, agar kichik anhorlarning suvi loyqa bo'lsa, unda katta anhorning suvi ham loyqa deb taxmin qilinadi. Demak, agar biror kishining tili, qo'li va oyog'i yoki boshqa a'zolari pokiza bo'lsa, unda uning qalbi ham pokiza deb tushuninglar. Agar birovning tili yomon bo'lsa va ro'za tutishidan qat'iy nazar janjal va so'kinishlardan tiyilmasa va qo'lidan yomon ishlar kelib tursa, unda bu narsa u kishining qalbi toza emas va taqvodan uzoq bo'lishini isbotlaydi. So'ngra u zot alayhissalom o'z hayotini faqirlik va miskinlikda o'tkazishga e'tiborlarimizni qaratib deydilar, o'z hayotlarini faqirlik va miskinlikda o'tkazish taqvodorlar uchun shartdir. Bu taqvoning bir shoxi bo'lib, u orqali biz o'rinsiz va nojoiz g'azab va jahl bilan kurashishimiz kerak. Agar g'azab to'g'ri va o'rinli bo'lsa, u joizdir. Biroq mayda-chuyda gaplar natijasida g'azablanish va urushishdan saqlaninglar. U zot alayhissalom dedilar, katta orif va siddiqlar uchun oxirgi va eng qiyin bosqich g'azabdan saqlanishdir. Ya'ni eng qiyin ish g'azabdan saqlanib o'z hissiyotlarini bosishdir. U zot alayhissalom deydilar, takabburlik va mag'rurlik g'azabdan paydo bo'ladi. Shuningdek, g'azabning
o'zi gohida takabburlik va mag'rurlikning natijasi bo'ladi. Ya'ni inson takabburlik va mag'rurlik natijasida o'zini bir nima tushunib, kamtarlik va miskinlikning yo'q bo'lishi natijasida g'azablanadi. Ana shu g'azab dunyoning har bir joyida, uylardan tortib davlat miqyosigacha har bir joyda fitna fasod chiqarib qo'ygan. Sababi inson o'zini boshqalardan yuqori tutganda g'azab paydo bo'ladi. U zot alayhissalom deydilar, men xohlaymanki, mening jamoatimdagilar bir-birini katta yoki kichik deb hisoblasin, yoki bir-biriga takabburlik qilsin, yoki bir-birini kim katta, kim kichik deb haqorat ko'zi bilan ko'rsin. Bularning barchasi haqoratlashning bir qismidir. Kimda haqoratlash illati bo'lsa, u urug' kabi unib, egasini halok qilishiga sababchi bo'lishidan qo'rqaman. Ya'ni birovni haqir, kichik yoki o'zidan pastroq deb tushunish yoki istehzo qilish, bularning barchasi haqoratlashga kiradi va haqoratlashning ana shu urug'i qalbdan joy olib o'sadi va natijada insonni halok qilib yuboradi. U zot alayhissalom bundan saqlaninglar dedilar. U zot alayhissalom dedilar, ba'zi kishilar katta kishilar bilan uchrashganda odob bilan uchrashadi. Biroq miskin kishining gapini miskinlik bilan eshitib, ko'nglini ko'taradigan va uning gapini hurmat qiladigan hamda boshqalarga aziyat yetkazadigan hech qanday so'zni tilga olmaydigan kishigina katta kishidir. Alloh taolo deydi: "Vala tanabazu bil alqab bi'sal ismul fusuq ba'dal iman va man lam yatub fa ulaika humuz zalimun." Bir-birining nomlaringizni buzib chaqirmanglar. Ismlarni buzib chaqirish dindan yiroq va to'g'ri yo'ldan adashgan kishining ishidir. Fojir o'zi kim? To'g'ri yo'ldan adashgan, yolg'onchi, gunohkor, axloqi yomon, itoat qilmaydigan kishilar, bularning barchasi fojir deb ataladi. U zot alayhissalom deydilar, bu ish fisqu fujur ishidir. Boshqa birovning ismini buzib chaqiradigan kishi o'zi ham shunday vaziyatga tushmaguncha o'lmaydi. O'z birodarlaringizni haqir deb bilmanglar. Sizlar barchalaringiz bir buloqdan suv ichasizlar. Kim ko'p ichishini qayerdan bilasizlar? Dunyoviy usullar bilan hech kim hurmat ehtiromga sazovor bo'lmaydi. Alloh taolo nazdida taqvodor kishi buyuk kishidir. Inna akramakum indallohi atqakum innalloha alimul xabir. U zot alayhissalom taqvodor kim ekanligini bayon qilayotib shunday deydilar. Alloh taolaning kalomidan ma'lum bo'ladiki, halimlik va miskinlik bilan yuradigan kishilar haqiqiy taqvodor bo'ladilar. Ular takabburona so'zlashmaydilar. Ularning so'zlashuvi xuddi kichikning katta bilan gaplashgani kabi bo'ladi. Ya'ni taqvodor kishi xuddi bir yosh bolaning katta kishi bilan yoki bir kambag'al kishining boy kishi bilan gaplashganidek gaplashadi. Ular boy badavlat bo'lishlariga qaramay, nihoyatda xoksorlik bilan gaplashadilar. U zot alayhissalom dedilar, biz doimo o'zimizga muvaffaqiyati bor ishlarni qilishimiz kerak. Alloh taolo hech kimga qarim emas, u xolis taqvoni xohlaydi. Kim taqvodor bo'lsa, u oliy maqom martabaga erishadi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yoki Hazrat Ibrohim alayhissalomlardan hech kim izzat ikromni meros qilib olgan emaslar. U zot alayhissalom deydilar, biz Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning otalari Abdullohning mushrik emasligiga ishonamiz. Biroq ular u sallallohu alayhi vasallamga nubuvatni bergan emas. Bu faqat Alloh taolaning fazlu marhamati hamda u zot sallallohu alayhi vasallamning tabiatidagi rostgo'ylik natijasida edi. Alloh taolo marhamatining sababchisi ham ana shu narsa edi. Payg'ambarlarning otasi Ibrohim alayhissalom o'zining rostgo'yligi va taqvosi sababli o'z bolasini ham qurbon qilishdan tortinmadi. O'zlari olovga tashlandilar. Bizning hojamiz Muhammad Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning sidq va vafosiga qaranglar. U zot sallallohu alayhi vasallam har qanday yomon harakatlarga qarshi kurashgan edilar.
xilma xil qiyinchilik va aziyatlarni tortganlar, biroq hech parvo qilmadilar. Ana shu sidq va vafo natijasida Alloh taolo fazl marhamat qilgan. Demak, biz uchun payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning go'zal namunalari bordir. So'ngra u zot alayhissalom deydilar, haqiqiy fahm farosat hamda zaqovat qanday hosil qilinsin? Haqiqiy fahm farosat hamda aql zaqovat Alloh taolaga murojaat qilibgina hosil bo'la oladi. Shuning uchun mo'min kishining farosatdan qo'rqinglar deb aytilgan. Sababi u ilohiy nur bilan ko'radi. Haqiqiy fahm farosat hamda aql zaqovat taqvo muyassar bo'lmaguncha hech qachon nasib etilmaydi. U zot alayhissalom deydilar, agar sizlar muvaffaqiyat qozonmoqchi bo'lsangizlar, aql hamda ongni ishlatinglar. Tadabbur hamda tafakkur uchun Qur'oni Karimda qayta urg'u berilgan. Agar biron bir kishi o'z ilmi va aqlini noto'g'ri ishlatsa, bu narsa u uchun halokatga sababchi bo'lib qoladi. Ikkinchi tomondan esa Alloh taolo aqlni ishlatinglar, tafakkur hamda tadabbur ham qilinglar deb marhamat qiladi. U zot alayhissalom Qur'oni Karim qayta e'tiborlaringizni shu narsaga qaratgan deb urg'u bermoqdalar. U zot alayhissalom deydilar, Qur'oni Karim va kitobi maknun, ya'ni yashiringan kitob to'g'risida fikr yuritinglar. Ya'ni Qur'oni Karim bu Allohning kitobidir. Uning tarjima va tafsirini o'qib, undagi yashirin narsalarni bilishga harakat qilinglar. Ramazon oyida Qur'oni Karim tilovat qilinadi. Shu bilan birgalikda Qur'on darslari ham o'tkaziladi. Bunga e'tibor beringlar. U zot alayhissalom deydilar, tabiatan pokiza bo'linglar. Qalblaringiz pokiza bo'lganda hamda aqli salimni ishlatganda va taqvo yo'lidan yurganda har ikkalasining birlanishi natijasida Rabbana ma xalaqta haza batila subhanaka faqina azoban nar degan holat paydo bo'ladi. Ya'ni sizlarning qalbingizdan ana shu so'zlar chiqadi. Unda sizlar xilqatning foydasiz yaratilmaganini tushunib olasizlar. Aksincha bu haqiqiy yaratuvchining rostgo'yligidan dalolat beradi, toki dinga yordam beradigan yangi ilm fan zohir bo'lsin. Bir tomondan bugungi kundagi jadidchalar ilm va aql Alloh taoladan yiroqlashtirmoqda. Ikkinchi tomondan Alloh taolo aql va ilmdan foydalansangizlar, Alloh taolaning vujudidan xabar topasizlar hamda Alloh taolaning hamd va sano egasi ekanligini bilib olasizlar deb marhamat qilmoqda. Bugungi kunda odamlar Xudo yo'q deb aytadilar. Ularning din ko'zi ojiz bo'lganligi uchun ularga Alloh taolo ko'rinmaydi. Ular o'z aql va ilmini faqat dunyoviy me'yorlarga solishtiradilar. Ularning e'tiborlari faqat dunyovidir. Ularning dinlari eskirib ketganligi uchun ular dindan uzoqlashib ketganlar. Ularga Alloh taolaning rahnumoyligi muyassar bo'lmadi. Shuning uchun ular bu haqda aql va ongni ishlata olmaydilar. Biroq bizning dinimizda Qur'oni Karim bor va u bo'lsa ilmu ma'rifat bilan doimo limmo-limdir. Qur'oni Karimga tadabbur va tafakkur qilish insonning taqvodorligini oshiradi hamda Alloh taolaning hamd va sanosiga e'tiborini qaratadi. Inson taqvoda rivojlanganda Alloh taolani ko'radi, ya'ni taqvo Alloh taolani ko'rsatadi. Taqvoda rivojlangan kishiga har bir joyda, shu jumladan tog'larning balandligida, chuqurlarning tubida, daryolarda, dengizlarda, oy va yulduzlarda hamda koinotning har bir sayyoralarida Alloh taolaning vujudi ko'rinadi. Haqiqiy mo'min faqat quruq aql va quruq mantiqqa ergashmaydi. Aksincha Alloh taolo bilan aloqani tuzib, undan nur oladi. Demak, ro'zalarda ham ushbu nurni izlashimiz kerak. Ramazonning maqsad muddaosi moddiy narsalar, ya'ni zohiriy ozuqalarni ozaytirib, ruhoniy narsalarni izlashdir. Biz bunga harakat qilishimiz kerak.
Shuning uchun Hazrat Masih Maud alayhissalom har bir kishi o'z nafsini, kuch-quvvatlarini poklashga harakat qilsin deb marhamat qilganlar. U zot alayhissalom deydilar, agar sizlar kuch-quvvatlaringizni to'g'ri ishlatmoqchi bo'lsangizlar, unda ularni poklanglar. Alloh taolo bizdan xohlaydigan taqvo ana shudir. So'ngra Hazrat Masih Maud alayhissalom, agar sizlar jamoatga qo'shilib islomga xizmat qilmoqchi bo'lsangizlar, unda eng birinchi taqvo va pokizalikni ixtiyor qilinglar. Islomga xizmat quruq gaplar bilan bo'lmaydi. Aksincha taqvo hamda pokizalikni ixtiyor qilishingiz kerak degan narsaga e'tiborimizni qaratib deydilar. Men e'tiborlaringizni yana shunga qarataman. Ya'ni sobiru va robitu degan mazmunga e'tibor qaratib deydilar. Sizlar xuddi chegarada dushman uchun u chegaradan o'tib ketmasin deb otlarning bog'langanidek tayyor bo'lib turinglar. Hazur alayhissalom sobiru va robituga izoh berib turib deydilar, chegaralarda dushmanlardan saqlanish uchun hamda dushman chegaradan o'tib ketmasligi uchun otlar shay qilib turg'iziladi. Xuddi shunday sizlar askarlar singari tayyor bo'lib turinglar. Ehtimol dushman chegaradan o'tib islomga ziyon yetkazmasin. U zot alayhissalom deydilar, men oldin ham aytib o'tganman, agar sizlar islomga xizmat qilmoqchi hamda uni himoyalamoqchi bo'lsangizlar, unda eng birinchi o'zlaringiz taqvo va poklikni ixtiyor qilinglar. Shunda sizlar ham Alloh taolaning himoya qal'asiga kelib qolasizlar. Ya'ni sizlar Alloh taolaning himoya qal'asiga kelib turib, islomga xizmat qilish sharafiga ega bo'lasizlar. Sababi sizlar o'zlaringizni isloh qilib, taqvodor bo'lib qolgan bo'lasizlar. U zot alayhissalom deydilar, musulmonlar tashqi ko'chining qanchalik zaifligini ko'rmoqdasizlar. Qavmlar ularga nafrat va haqorat ko'zi bilan qaraydi. Agar sizlarning ichki va qalbiy kuchingiz ham zaiflanib ketsa, unda tamom. Sizlar o'z nafslaringizni poklanglar, toki ilohiy kuch ularga o'tsin va ular chegaralardagi otlarga o'xshab kuchli va qo'riqchi bo'lsin. Alloh taolaning fazl marhamati doimo taqvodorlar va rostgo'ylar bilan birga bo'ladi. O'z fe'l-atvorlaringizni islomga dog' tushiradigan qilmanglar. Badkirdor va islom ta'limotiga amal qilmaydigan musulmonlar islomga dog' tushirishga sababchi bo'ladilar. Biror bir musulmon aroq ichib, qusib yuradi. Sallasi bo'ynida bo'ladi. Oqhavalarga tushib yurgan bo'ladi. Militsiya uni ushlab uradi. Hindu va nasroniylar uni ko'rib kulishadi. Shunday kishining amali faqat uning o'zini masxaralanishiga sababchi bo'lmay, uning yomon ta'siri islomga yetib, islom badnom bo'ladi. Bugungi kunda terrorchilar bor. Mayli ularning soni oz bo'lsa ham yoki boshqa nojo'ya ishlar qiluvchilar bor. Ularni hech kim shunday ishlar qiladigan ozgina kishilar bor deb aytmaydi, balki islomni badnom qilishadi va islomning ta'limoti shunday deb islomga tuhmat qilishadi. Islomga mansub bo'ladigan biror bir yomon xatti-harakat dushmanlarning islomga e'tiroz qilishlariga fursat berib qo'yadi. U zot alayhissalom deydilar, men qamoqxonalarning hisobotlarini yoki boshqa xabarlarni o'qib, qancha musulmonlar o'zlarining yomon ishlari natijasida jazolanayotganini ko'rib, qattiq afsus qilaman. Mening qalbim iztirob chiqadi. Siroti mustaqim mavjud kishilar o'zlarining yomon ishlari natijasida nafaqat o'zlariga ziyon yetkazadilar, balki islomni masxaralashga ham sababchi bo'ladilar. U zot alayhissalom deydilar, buni bayon qilishdan maqsadim shuki, musulmonlar o'zlarini musulmon deb atab man etilgan ishlarni qiladilar. Bu narsa nafaqat ularni, balki islomni ham tanqid qilishga sababchi bo'ladi. Sizlar shunday solih amal qilinglarki,
kofirlar sizlarga ta'na qila olmasin. Aks holda bu ta'na islomga bo'ladi. So'ngra u zot alayhissalom taqvoning tarkiblarini izohlab shunday deydilar: taqvoning bir qancha qismlari bor. Ulardan bittasi takabburlikdan tiyilishdir. Ya'ni manmanlik, takabburlik va o'zini maqtash, harom molni yeyish va yomon axloqlar. Ya'ni Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar: takabburlik, manmanlik, harom mol va yomon axloqlardan saqlanish bu taqvodir. Kimda kim yaxshi axloqlarni ko'rsatsa, unga dushmanlari ham do'st bo'lib qoladi. Alloh taolo idfa billati hiya ahsan deb marhamat qiladi. Endi o'ylanglar, bu hidoyat nimani o'rgatmoqda? Bu hidoyatda Alloh taolaning maqsad muddaosi shuki, agar muxolif kishi so'ksa javobin so'kilmasin, aksincha sabr qilib tursin. Buning natijasi shunday bo'ladiki, u o'zi sharmanda bo'lib, sizning fazilatingizga qoyil qoladi. Va bu jazo siz o'ch sifatida beradigan jazodan qattiqroqdir. Inson arzimagan gap tufayli ham qatl etishi mumkin, biroq bu insoniyat va taqvoning taqozosi emas. Yaxshi axloq bir shunday javhardirki, zarar yetkazuvchi inson ham undan ta'sirlanadi. Bir shoir forscha shunday aytgan: lutf kun lutf ki begona shvan halqa bugush. Xush muomala bo'linglar. Natijatan yot begonalar ham yaqin do'st bo'lib qoladilar. So'ngra Hazrat Masih Maud alayhissalom inson saodat va taqvoga e'tibor qaratishi kerak degan narsani bayon qila turib deydilar: e'tiborga loyiq haqiqiy narsa shuki, inson saodat va taqvoga e'tibor qaratishi kerak hamda saodat yo'llarini tanlashi kerak. Shundagina natija chiqadi. Innalloha la yughayyiru ma biqawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ya'ni Alloh taolo bironta qavm o'z nafslarida bor narsani o'zgartirmaguncha ahvollarini o'zgartirmaydi. Sababsiz gumon qilish va gapni avjiga chiqarish bu umuman behuda narsadir. Eng kerakli narsa shuki, odamlar Alloh taolaga murojaat qilsinlar, zakot bersinlar, boshqalarning haq-huquqlarini poymol qilish va yomon ishlardan tiyilsinlar. U zot alayhissalom dedilar: bu narsa aniqki, gohida bir kishi yomonlik qilganda u to'liq oila va butun shaharning halokatiga sababchi bo'lib qoladi. Demak, yomonliklarni tark etinglar, zero ular halokat sababchisidir. Agar qo'shningiz yomon o'y fikrda bo'lsa, uning yomon o'yiga barham berib, unga tushuntiringlar. Inson qanchalik g'aflatda bo'lishi mumkin? Hadisda rivoyat qilinishicha, musibatning tushishidan oldin qilingan duo ijobat bo'ladi. Zero xavf xatarga mubtalo bo'lgan vaqtda har bir kishi duo hamda Alloh taolaga murojaat qiladi. Saodat shuki, tinchlik vaqtida duo qilsin. Demak, bunga e'tibor berishimiz kerak. Yana Hazrat Masih Maud alayhissalom deydilar: haqiqat shuki, taqvo boshqalarga ta'sirini o'tkazadi hamda Alloh taolo taqvodorlarni zoya qilmaydi. Men bir kitobda o'qiganmanki, Sayyid Abdul Qodir Giloniy katta kishilardan bo'lgan. Uning nafsi juda ham pokiza edi. Bir marta u o'z onasiga: mening qalbim dunyodan xoli bo'ldi. Men biron bir xotirjamlik va taskin yo'llariga rahnumolik qiluvchi rahnumoni izlamoqchiman dedilar. Onasi bu endi bizga foyda yetkazmaydi deb uning so'zini qabul qilib, mayli seni ketishingga ruxsat beraman deb uyiga kirib ketdi.
va saqlab qo'ygan 80 dinorni olib keldi va unga dedi, shariat bo'yicha bundan 40tasi seniki va 40tasi akangniki. Shuning uchun 40 dinor beraman deb u pulni uning ish kiyimiga igna bilan tigib qo'yib, manzilingga yetib zarur bo'lganda bularni sarflab olasan dedi. Sayyid Abdul Qodir o'z onasiga, men safarga ketmoqdaman, menga nasihat qiling dedi. Onasi, bolam, hech qachon yolg'on gapirma va bilib qo'yki, bunda katta baraka bor deb nasihat qildi. Onasining nasihatini eshitgach, u safarga chiqdi. Tasodifan u o'tayotgan o'rmonda musofirlarni to'naydigan qaroqchilar yashar edi. Ular uzoqdan ko'rib, unga yaqinlashganda bir faqir kishini ko'rdilar. Ulardan bir kishi masxara qilib, "Senda bir narsa bormi?" deb so'radi. U o'z onasidan hech qachon yolg'on gapirma degan nasihat eshitib kelgan edi. U darrov, "Ha, menda 40 dinor bor. Ularni onim ish kiyimimga tigib qo'ygan" deb javob berdi. Qaroqchi u hazillashmoqda deb o'yladi. Ikkinchi qaroqchi ham "Senda biror narsa bormi?" deb so'raganda unga ham xuddi ana shu javobni qaytardi. Qisqasi, har bir qaroqchi so'raganda ana shu javobni qaytardi. Ular uni qaroqchilarning sardori oldiga olib borib, "Bu qayta-qayta menda shuncha dinor bor deb aytadi" dedilar. Sardor, "Hech bo'lmasa buning kiyimlarini tekshirib ko'ringlarchi" dedi. Izlaganda haqiqatan 40 dinar chiqdi. Ular, "Biz senga o'xshagan ajoyib kishini ko'rmadik" dedilar. Ularning sardori undan, "Nima uchun sen o'z pulingni oshkor qilding?" deb so'radi. U dedi, "Men chiqqanimda onam hech qachon yolg'on gapirma deb nasihat qilgan edi. Bu mening birinchi sinovim edi. Men nega yolg'on gapiray?" Buni eshitgach, qaroqchilarning sardori yig'lab yubordi. "Ah, men bir marta ham Alloh taolaning buyrug'ini tan olmadim." Keyin u qaroqchilarga qarab, "Bu kishining fikri va rostgo'yligi meni butunlay o'zgartirib yubordi. Men endi sizlar bilan yashay olmayman. Men tavba qilaman" dedi. Uning so'zini eshitgach, barcha qaroqchilar ham tavba qildilar. Demak, bu narsa o'zimizni tekshirishga e'tiborimizni qaratadi. Biz Hazrat Masih Maud alayhissalomga dinning buzilib ketganligi va hech kimning to'g'ri ta'limotga amal qilmaganligi uchun iymon keltirganmiz. Biz Hazrat Masih Maud alayhissalomga ergashib, islomning to'g'ri ta'limotiga amal qilishga buyurilganmiz. Biz unga iymon keltirib, o'z yomonliklarimizni tark etdikmi? Yolg'on tashqi ko'rinishdan bir kichik yomonlikka o'xshaydi. Biroq haqiqatda juda kattadir. Agar biz o'z nafslarimizni ana shu voqeaga solishtirib ko'rsak, shoyat ko'pchiligimiz ushbu yomonlikka duch kelgan bo'lsa kerak. Demak, bayt va taqvo bizning shu yomonlikdan saqlanishimizni taqozo qiladi. Bu yerga ko'pchilik boshqa mamlakatlardan kelgan. Ular faqat din sababli bu yerga ko'chib kelganlar. Ularga o'z mamlakatlarida dinga amal qilish uchun erkinlik yo'q edi. Yevropada yashaydigan kishilar juda ko'p ehtiyot bo'lishlari kerak. Bizning hech qanday xatti-harakatimiz, ishimiz yoki so'zimizda yolg'on aralashmasligi kerak. Yoki yolg'on gapirib, biz noto'g'ri foydalarni olmasligimiz kerak. Demak, taqvo me'yorlarini ko'z oldimizga qo'yib turib, har birimiz o'zimizni tekshirib ko'rishimiz kerak. So'ngra Hazrat Masih Maud alayhissalom Alloh taolo bizga ato etgan kuch quvvatlarni qanday adolat bilan ishlatish kerak va ularni ishlatish natijasida inson unib o'sadi degan narsaga e'tiborimizni qaratib, shunday deydilar: Alloh taolo o'zi ato etgan barcha kuch quvvatlarni zoya qilish uchun bergan emas. Ular o'rta miyonalik va to'g'ri ishlatish bilan unib o'sadi. Ya'ni Alloh taolo bergan kuch quvvatlarni oshirish va omon saqlash kerak bo'lsa, ulardan to'g'ri hamda oqilona foydalanish kerak. U zot alayhissalom deydilar: Islom jinsiy a'zolar va ko'zni olib tashlashga buyurgan emas. Aksincha, ularni to'g'ri ishlatish
va nafsni poklashga chorlagan. Alloh taolo qad aflahal mu'minun deb marhamat qilganidek, birinchi taqvodor kishining hayotini chizib berib, oxirida natija chiqarib va uloyika humul muflihun deb marhamat qildi. Ya'ni taqvo yo'lidan yuradiganlar, g'aybga iymon keltiradiganlar, namozni ado etadiganlar, Alloh taolo ato etgan narsalardan sarflaydiganlar, ya'ni ibodat hamda namozda har qanday o'y fikrlar paydo bo'lganda ular e'tiborlarini yana Alloh taologa qaratib qo'yadilar. Paydo bo'lgan o'y fikrlarga barham beradilar. Yoki agar namoz o'qishda dangasalik bo'lsa, o'zlarini isloh qilib, namozlarini vaqtida o'qiydilar va Alloh taolo ato etgan narsalardan sarf qiladilar. Ana shu kishilar muvaffaqiyat qozonuvchi kishilar bo'ladilar. U zot alayhissalom dedilar, ular nafsining xavf xatarlariga qaramay Alloh taolaning o'tgan kitoblari va hozirgi kitobiga iymon keltiradilar. Nihoyatda ular ishonch darajasiga erishadilar. Ya'ni g'aybga iymon keltirilganda ishonch ham hosil bo'ladi. U zot alayhissalom dedilar, ana shu kishilar hidoyat ustidadirlar. Ular muttasil oldiga tomon ketayotgan yo'l ustidadirlar. U orqali inson muvaffaqiyatga erishadi. Demak, ana shu kishilar muvaffaqiyat qozonuvchilardir. Ular ko'zlagan manzilga yetib borishadi hamda yo'ldagi xavf xatarlardan najot topishadi. Shuning uchun Alloh taolo bizga boshidanoq taqvo haqida ta'limot bergan. Biz uchun taqvoga nasihat qiladigan kitobni ato etdi. Ya'ni taqvoga tegishli barcha nasihatlarni ham ato etdi. Demak, bizning jamoatimizda barcha dunyoviy g'am tashvishlardan eng ko'pi bizda taqvo bormi yoki yo'qmi degan g'am tashvish bo'lishi kerak. So'ngra u zot alayhissalom Alloh taoladan qo'rqish to'g'risida aytib shunday deydilar: inson o'z so'zi va amali qanchalik bir-biriga muvofiq kelishini kuzatib Alloh taoladan qo'rqishi kerak. Ya'ni u aytayotgan gaplar uni qilayotgan amaliga mos keladimi yoki yo'qmi? U zot alayhissalom dedilar, agar uning so'zi va amali bir-biriga to'g'ri kelmasa, unda u ilohiy g'azabga sababchi bo'ladi. Qalbi iflos kishining so'zi qanchalik pok bo'lsa ham Alloh taolaning nazarida hech qiymati yo'q. Ya'ni agar qalbda yomon o'y fikrlar bo'lsa va amallari aytgan so'zlariga muvofiq kelmasa, unda aytgan yaxshi gaplarning Alloh taolaning oldida hech qanday qiymati yo'q. U zot alayhissalom deydilar, aksincha Alloh taolaning g'azabi jo'shqinlanadi. Alloh taolo hammamizni bundan saqlasin. U zot alayhissalom deydilar, demak, mening jamoatim shuni bilib olsinki, ular mening oldimga xuddi ularni urug' kabi ekishim va undan ular serhosil daraxtga aylanib qolsin uchun kelganlar. Demak, har bir kishi o'zining qalbi va ichki ahvoliga qanday ekanligini diqqat qilsin. Agar jamoatimiz ham Alloh taolo saqlasin, shunday jamoatki uning tilida boshqa, dilida boshqadir. U holda ularning oqibati xayrli bo'lmaydi. Alloh taolo bir jamoatni qalbdan xoli va og'zaki da'volar qilishini ko'rganda u g'anidir. Uni hech parvo qilmaydi. Badr jangi to'g'risida Alloh taolo g'alaba xush xabarini bergan edi va bu juda ham aniq va qat'iy bashorat edi. Biroq unda ham payg'ambar sallallohu alayhi vasallam yig'lab duo so'rab turgan edilar. Hazrat Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu Alloh taolo g'alabaga aniq va'da bergan-ku, unda shunchalik tazarruning nima keragi bor deb aytdilar. U zot sallallohu alayhi vasallam u zot g'anidir va Alloh taolaning va'dasida qandaydir maxfiy shartlar bo'lishi mumkin deb marhamat qildilar. Demak, bu biz uchun ham nihoyatda qo'rqishga loyiq maqomdir. Shubhasiz Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalomga rivojlanish hamda muvaffaqiyat qozonishga va'dalar bergan. Biroq biz bu va'dalarga sazovor bo'lishimiz uchun o'zimizni tekshirib turishimiz kerak.
Yana u zot alayhissalom deydilar, bizning jamoatimizga o'zgacha taqvo kerakdir. Shuning uchun hamki ular men Alloh taolo tomonidanman deb da'vo qilgan kishiga bayt qilganlar. Toki odamlar har qanday gina kudurat va mubtalo bo'lgan shirkdan yoki qanchalik dunyoga berilib ketgan bo'lsalar, bu barcha balolardan najot topsinlar. Ya'ni bu eski illatlar bor edi. Biroq hozir ular men Alloh taolo tomonidan yuborilganman deb da'vo qilgan kishiga bayt qilganlar. Toki bu illat va kasalliklardan najot topsinlar. U zot alayhissalom deydilar, agar biror bir kishi betob bo'lib qolgan uning kasalligining katta yoki kichik bo'lishidan qat'iy nazar, agar u kasallik uchun muolaja qilinmasa tuzalmaydi. Agar yuziga bir qora dog' tushib qolsa, u ehtimol bu dog' ko'payib ketib butun yuzini qoplab ham olmasin deb tashvishga tushadi. Xuddi shunday gunoh ham inson qalbida bir dog' qoldiradi. Ya'ni gunoh, itoatsizlik va ruhoniy zaiflik qalbga bir qora dog' tushiradi. U zot alayhissalom deydilar, dangasalik natijasida kichkina narsalar kattayib ketadi. Ya'ni kichik xato va gunohlar bor. Inson ularni kichkina deb o'ylaydi va ularga hech parvo qilmaydi. Ularni isloh qilishda dangasalik qiladi. Alloh taolaning ahkomlariga amal qilmaydi va taqvoni ixtiyor etmay qo'yadi. Shunda bu narsalar dangasalik natijasida katta gunohlarga aylanib qoladi. U zot alayhissalom deydilar, kichkina gunohlar kattayib to'liq yuzni qora qilib qo'yadigan kichkina dog'ga o'xshaydi. Ana shu kichkina gunohlar yirik gunohlarga aylanib insonni halok qilib yuboradi. Alloh taolo bizga Ramazonning o'zgacha muhitida Alloh taolaning ahkomlari bo'yicha taqvoni ixtiyor qilishga kuch-quvvat ato etsin. Biz Hazrat Masih Maud alayhissalom jamoatining har qanday yomonliklardan saqlanadigan kishilari bo'laylik. Biz o'z amallarimizni Alloh taolaning roziligiga muvofiqlashtiruvchi bo'laylik. Biz shu oydan shunday pok bo'lib va yaxshiliklar ustida qoyim bo'lib chiqaylikki, bizning katta va kichik tark etilgan yomonliklarimiz hech qachon qaytib kelmasin. Alloh taolo bizga kuch-quvvat ato etsin. Namozdan keyin men ikkita janoza namozini o'qitaman. Birinchi janoza hozir bo'lib, u muhtaram Abdul Hamid sohibning zavjasi Tohira Hamid sohibanikidir. U 8-iyun kuni uzoq muddat og'ir xastalikdan 60 yoshda vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. U Pokistonning Jehlum shahridan edi. 2011-yili Angliyaga ko'chib kelgan. Juda ham soliha ayol edi. Namozlarni qandasiz o'qir edi. Xalifalik bilan juda ham ruhoniy aloqasi bor edi. Bolalarini ham juda yaxshi tarbiyalagan, namozlarga ko'p e'tibor beradigan hamda Alloh taolaning fazl va marhamati bilan vasiyat tizimiga qo'shilgan edi. U o'z orqasida onasini, bir o'g'li va 5 qizini qoldirgan. Alloh taolo uni kechirib, unga rahim qilsin hamda qarindoshlariga sabr ato etsin. Ikkinchisi g'ayb janoza namozi bo'lib, u Ataklik Sharif Ahmad sohibning o'g'li Hamid Ahmad sohib shahidnikidir. Hamid Ahmad sohib 63 yoshda edilar va u Atak shahrida yashar edi. Ahmadiyatga muxolif kishilar 4-iyun kuni kunduzgi soat 2:30da uy tashqarisida o'ldirib shahid qilishdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Tafsilotlarga ko'ra 4-iyun kuni Hamid sohib peshin namozini ado etgach masjiddan uyiga qaytib kelgan. U mototsikl bilan darvozasiga kelib signal berdi. Qizi darvozani ochgan kelayotgan edi. Shu paytda noma'lum hujumchilar kelib Hamid sohibga juda yaqindan o'q uzib, u joyidan qochib ketdilar. Hamid sohibga bir o'q tegib, yuzining o'ng tomonidan kirib, boshining orqasidan chiqib ketdi. O'q tegishi natijasida Hamid sohib o'sha joyda vafot etdilar. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun.
ularning oilasiga Ahmadiyat uning buvasi Gujranvala rayonidagi Loverivalalik Miya Muhammad Ali sohib orqali kelgan. U kishi 1923-yili 2-xalifaning muborak quliga bayat qilgan edi. Marhum 1953-yili 15-mayda Gujranvala rayonidagi Loverivalada dunyoga kelgan. Bakalavrgacha u yerda tahsil oldi. So'ngra Atak shahridagi Sanjval zavodiga ishga kirdi. Ish mobaynida yana qo'shimcha tahsil oldi hamda shu bilan birgalikda gomeopati bo'yicha DHMS diplomini oldi. 26 yil ishlagandan keyin marhum nafaqaga chiqib, gomeopati bo'yicha klinika ochdi. Marhum 1982-yili Bashir Ahmad sohibning qizi Amtal Karimga uylandi. Bashir Ahmad sohibning Rabvada Rabva Cloth Store nomli mashhur do'koni bor edi. Zavjasi 4 yil muqaddam og'ir xastalikdan vafot etgan edi. Marhuma davlat kollejida professor bo'lib ishlar edi. Shahid marhum juda ko'p fazilatlarga ega edi. Da'vat, mehmondorchilik, hamdardlik, kambag'allarga yordam berish hamda jamoat kishilariga itoat qilish bular marhumning yaqqol fazilatlaridan edi. Juda ham faol da'vatchi bo'lib, to'lanishi shart bo'lgan chandalardan tashqari boshqa moliyaviy chaqiruvlarga ham zavq-shavq bilan qo'shilar edi. Sanjvalda ishlash mobaynida bir do'stini ham jamoatga kirgizgan. Keyinchalik uning to'liq oilasi ham jamoatga qo'shildi. Shunday qilib bir oilaning 9 a'zosi bayt qilib jamoatga kelgan. Natijada ularga qarshilik boshlandi. Shahid marhum davlat tomonidan berilgan uyda yashar edi. Muxoliflar uning uyini toshbo'ron qilgan. Zavod ma'muriyati Hamid sohib va uning yangi bayt qilgan do'stini Sanjval zavodidan Rawalpindi rayonidagi Vah zavodiga ko'chirdilar. Marhumga bir necha yillardan beri qattiq qarshilik qilinayotgan edi. 2015-yil yanvarida bir fitnachi Atak shahridagi Ahmadiylar masjidi va u kishining klinikasiga o't qo'yishga harakat qildi. Qarovulning o'z vaqtida kelganligi natijasida fitnachi qochib ketdi. Bu voqeadan 2 kundan keyin u fitnachi yana kelib uning klinikasiga o't qo'yishga harakat qildi. Ammo joyida ushlanib militsiyaga topshirildi. Uning o'g'li Navid Ahmad shu yerda yashaydi, otasining janozasiga bora olmadi. U deydi, mening otim xalifalikka itoat qiluvchi, juda ham botir targ'ibot qiluvchi inson edi. U o'zi ham 5 mahal namozini o'qir edi va bizga ham nasihat qilib turar edi. Qur'oni Karimni har kuni tilovat qilib, bizga ham uni o'qishga tavsiya qilar edi. Marhum bu yerga kelib bir necha yil jalsaga ham qatnashgan, doimo Fazl masjidiga kelib jamoat bilan namoz o'qishga harakat qilar edi. Uning kichkina qizi Salma Nuzhat deydi, otim dinni dunyodan ustun qo'yadigan inson edi. Jamoatning har bir chaqirig'iga labbay deb javob qaytarar edi. Shahid bo'lishidan bir hafta oldin menga qizim hayotga ishonib bo'lmaydi deb aytdi. Hamda shu bilan birgalikda yaxshiliklarga ham nasihat qildi. Uning yana bir qizi Fasohat Hamid sohiba deydi. Uning yana bir fazilati shu ediki, u Londondan bo'ladigan juma xutbasini eshitib, uning ovozini yozib WhatsApp orqali do'stlariga yuborar edilar. Uning yana bir o'g'li Said Ahmad ana shu xususiyatlarini ham yozgan va boshqalar ham juda ham solih kishi, yaxshiliklarga nasihat qiluvchi, botir hamda targ'ibot qiluvchi inson deb maqtagan. Pokistondagi vaziyatda targ'ibot qilish juda ham qiyin ish. U marhum bizning shaxsiy kotib idorasida ishlaydigan da'vatchi Zahur Ahmadning pochasi edi. Zahur Ahmad yozadi, marhum jamoat tomonidan
topshirilgan ishlarni juda ham mehnat va samimiylik bilan amalga oshirar edilar. Ko'proq vaqtini jamoat ishlariga sarflashga harakat qilar edilar. Har bir chaqiriqqa labbay deydigan bolalariga ham xalifalik bilan mustahkam aloqa o'rnatishni nasihat qiluvchi, tahajjud namozini o'quvchi hamda uzun duolar qiluvchi inson edi. Alloh taolo uning darajalarini yuksaltirsin, uning bolalarini o'z panohida saqlasin. Sababi u yerda bolalariga ham tahdid bor. Alloh taolo ularni muhofaza qilsin va o'z otasining yaxshiliklarini davom ettirishga kuch-quvvat ato etsin. हर तारीख पर हिस्सा लेने वाले बच्चों को भी खिलाफत और जमात के साथ पुख्ता ताल्लुक रखने की तलकीन करने वाले, तहज्जुद गुज़ार, नेक, लंबी दुआएं करने वाले, अल्लाह ताला इनके दर्जात बुलंद फरमाए और इनके बच्चों का भी हाफिज़ और नासिर हो। और वहाँ बहरहाल इनके बच्चों को ख़तरा भी है, अल्लाह ताला उनको अपनी हिफाजत में रखे और अपने पाप की नेकियों को जारी रखने की तौफीक अता फरमाए। الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.